Xo'sh, o'zbekistonliklar, demak, qaysidir saytni ocha olmaganingizdan keyin birdaniga VPNga qiziqib qolib, mana shu videoni topib qoldingiz-da, to'g'rimi? Yoki shunchaki mana obunachimsiz. Xo'p, nima bo'lganda ham, hozir VPNni qanday ishlashi va nima uchun ishlatilishi haqida aytib beraman. Salom, bu Texnoplov, men Sadulla Abdullayevman, Faris Boss. Check. Boshlashimizdan oldin videoga like qo'yib, kanalga obuna bo'lishingizdan chiqmasin, chunki aks holda YouTube algoritmlari bizni cho'ktirib yuborishadi. VPN o'zi Virtual Private Networkni bildirib, o'zbekchasiga tarjima qilinganda virtual xususiy tarmoqni bildiradi. Uning vazifasi 2 yoki undan ortiq bo'lgan apparatlarni bir-biri bilan xavfsiz ulab qo'yish. Bu degani, agar VPN orqali ubikim bilan bog'lansangiz, sizning orangizda o'tkazilayotgan ma'lumot yoki rasmlar, xullas fayllar himoyalangan bo'ladi va hech kim tashqaridan hakerlik qilib ularni ko'rib olmaydi. Chunki orangizda o'tkazilgan mana shu tunnel, VPN orqali o'tkazilgan tunnel shifrlangan bo'ladi. O'zi VPN boshida katta kompaniyalar va davlat organlari uchun ishlab chiqarilgan edi. Maqsad shu bo'lganki, mana mana shu kompaniyalar va davlat organlari ichida ishlab turgan kompyuterlarni o'zaro bog'lab turib, ularga tashqaridan hech kim ulana olmasligini ta'minlab berish. Masalan, banklarning ichida xodimlarning kompyuterlarida har xil maxfiy ma'lumot saqlanishi mumkin va mana shu maxfiy ma'lumotni bir xodim ikkinchi xodimga VPN kabi texnologiya orqali emas, oddiy himoyalanmagan internet ulanuv orqali yuborsa, uni yo'lda bu hakerlar o'g'irlab olishi mumkin. VPN bilan esa bu kabi holatlardan qo'rqmasa ham bo'ladi. Agar bilmagan bo'lsangiz, Sanoat qurilishi banki ham shu kabi juda yaxshi himoyalangan bank hisoblanadi. O'zi hozirgi zamonda nafaqat ma'lumotingiz, balki moliyaviy holatingiz ham yaxshi himoyalangan bo'lishi kerak. U uchun esa Farizga o'xshab, darrov birdaniga topgan pulingizni ishlatib tashlashni o'rniga, ba'zi bir qismini omonatga tashlab turish kerak. Masalan, bugun 1000 so'm qo'ydingiz, ertasiga sal turib 1200 so'mni chiqarib oldingiz. Oddiy va zamonga mos passiv daromad. Sanoat qurilish bankida esa pulingizni omonatga yillik 20% ga joylashtirib, bemalol jamg'armangizni sekin-sekin tuzishni boshlasangiz ham bo'ladi. Agarda pulingizni uyda saqlasangiz, birinchidan inflyatsiya deb ular qadrsizlanishni boshlaydi, ikkinchidan esa birdaniga o'sha pulni bilmagan holda ishlatib qo'yishingiz mumkin. Mana sizga bitta misol. Mavvoda qiziqib qolib, batafsilroq bilmoqchi bo'lsangiz, videoning tagida havolani qoldirib ketganmiz. Internet rivojlanishi bilan endi nafaqat katta kompaniyalar, balki bizga o'xshagan oddiy odamlar ham VPNlarni ishlatishni boshlashdi. Unga birinchi sabab odamlar o'z ma'lumotini anonimlashtirishmoqchi. Ikkinchi va asosiy sabab esa odamlar davlat ichida bloklangan saytlarga kirgani xohlayapti. Shunaqa gaplar. Xo'p, endi u qanaqasiga bizga shu imkoniyatlarni ta'minlab beradi deb so'rashingiz mumkin. Ishlashi mana bunday. Masalan, aynan siz yashayotgan davlatdan aynan TikTokka kirib bo'lmaydi deylik. TikTokni serverlari esa AQShda joylashgan deylik. Agar serverlar va internet qanday ishlashini bilmasangiz, birinchi bo'lib mana bu videomni ko'rib, keyin bu yerga qaytsangiz bo'ladi. Xo'sh, endi siz VPNni telefoningizda yoqqaningizdan keyin, ana shu VPN sizni davlatning tashqarisida joylashgan server bilan himoyalangan tunnel orqali ulab qo'yadi. VPN sizni xorijdagi serverga ulab qo'ydimi, demak siz endi internetga o'zingizni davlatingizdan emas, ana o'sha xorijiy davlatdan chiqasiz. U xorijiy davlatdan esa TikTokka ulanish taqiqlanmagan bo'ladi va siz o'zingizni bemalol o'sha bemaza videolaringizni ko'rishni davom ettiraverasiz. VPN sizni har xil davlatlarga ulab qo'ya oladi. AQSh, Germaniya, Fransiya, Rossiya va hokazo. VPN ilovasining ichida ana shu davlatlarni o'zingiz tanlasangiz bo'ladi. Masalan, ba'zi bir saytlarga nafaqat O'zbekistondan, balki Germaniyadan ham kirish mumkin emasdir. Ana shu payt balki shu saytga AQShdan kirish mumkindir. Demak, siz Germaniyani emas, AQShni tanlaysiz VPNda va bemalol sayt bilan foydalanasiz. Ammo yana bitta narsani inobatga olish kerakki, agarda siz Instagram yoki Paymiga butun umr O'zbekistondan kirib turib, keyin bir kun maz bir kun birdaniga Amerikadan kirib qolsangiz, programma sizni haligi xorijiy hacker deb o'ylab, login parollaringizni boshidan so'rashi mumkin. Xo'p, endi VPNni o'rnatishni bilmasangiz, telefon yoki kompyuteringizga istalgan bir VPN ilovasini yuklab olishingiz mumkin. Ularning turlari internetda juda ham ko'p. Ammo uni o'rnatayotganingizda juda ham ehtiyot bo'lish kerak. Masalan, bepul VPNlarni ishlatgani umuman tavsiya qilmayman. Agarda bepul VPNni yuklab olmoqchi bo'lsangiz, bir narsani eslab qolingki, bu dunyoda hech narsa bepul bo'lmaydi. Siz ishlatayotgan bepul VPNingiz sizni ma'lumotingizni boshqalardan, begonalardan himoyalayotgan bo'lsa ham,
u mana shu ma'lumotni o'z qo'liga kirita olib, boshqalarga sotib yubora oladi. Masalan, VPN yoqilgan paytda siz internetda tergan parollaringiz yoki bank karta raqamlaringizni ham u yig'ib olib sotib yubora oladi. Misol uchun Betternet degan ilovani yaqinda xuddi shunday mijozlarni ma'lumotlarini yig'ib sotayotganini aniqlab olishdi. U ham bepul edi. Undan tashqari esa bepul VPN ga ulanayotgan odamlarning soni ko'proq bo'lgani uchun u ta'minlab beradigan internet tezligi pastroq bo'ladi. Shuning uchun faqat pullik VPN dan foydalaning. Narxlari taxminan oyiga $12 atrofida aylanadi. Agar shu narxni pulda emas, 17900 so'mlik Wendy's cheeseburgerlarda hisoblasak, demak siz taxminan 1 oy VPN uchun 7 ta Wendy's cheeseburgerni berib yuborgan bo'lasiz. Kimgadir oyiga VPN uchun $12 to'lash qimmatlik qilishi mumkin, ammo boshqa tarafdan qaraganda fayllaringizni, shaxsiy ma'lumotlaringizni va eng asosiysi internetda nimalarni ko'rayotganingizni boshqalar bilib olmaydi. Pariz masalan shu pulni to'lagan tayyor, haliga internetda nimalarni ko'rayotganligini hech kim bilib qolmasligi uchun. Aytgancha, agar Wendy's kafesiga borib qolsangiz yoki ularni Telegram boti orqali yetkazib berish xizmati bilan foydalanganingizda bitta istalgan burgerni xarid qilsangiz, mandan sizga bitta bepul kol uchib keladi. Faqat kassani oldida yoki Telegram botning izohlarida Techno Burger promokodini ishlatish esingizdan chiqmasin. Telegram botga havolani videoning tagida qoldirib ketamiz. Demak, VPN ishlash jarayonini tushunib oldingiz degan umiddaman. O'zi mashhur VPNlar va ularning narxlarining ro'yxatini videoning tagida havolada qoldirib ketganmiz. O'zi havolalar juda ham ko'payib ketdi bu safar. Bu ro'yxatni Wilsacom jamoasi tuzgan ekan. Wilsacom jamoasi, rahmat. Ammo shu begona odamlar chiqargan VPNni yuklab olishdan ko'ra, siz o'zingizni shaxsiy VPNingizni yuritishga imkoningiz borligini bilarmidingiz? Agar qiziqqan bo'lsangiz, fikringizni izohlarga yozib keting. Shaxsiy VPNni ishlab chiqarish qo'llanmasini chiqaraylikmi, chiqarmaylikmi? Ammo bu oson ish emas. Shuning uchun fikringiz kerak bo'ladi. Kutamiz. Siz esa Technoplov kanalida edingiz. Bizni kuzatishni to'xtamang. Biz esa siz uchun kontent chiqarishni to'xtamaymiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.